Hurmatli obunachilar, mana DevTextil, DevTextil deysizlar, DevTextil qatta degan akalarimizga mana DevTextilni oldi akalar, mana yangi ferma qurishgan. Ashaga qo'yilib tushibdi, hozir yangi partiya qo'yilib tushibdi. Ashlarda sizlarga chiroyli qilib syomka qilib beramiz. Ashu manzil topolmayapmiz, hali manzil adashmasdan to'g'ri tushunib kelganlarga mana DevTextilni oldiga kelasizlar akalar. Farg'ona viloyati Toshloq tumani DevTextilni oldiga shunday kelganlaringda akalar mana. Devni ro'p orasida mana mette yangi mana kök darvozali yangi ferma ochilgan, yangi qurishdi. Ashki hozir mana kanalimizda mehmon bular, birinchi marta qo'y chiqarishlari. Ashlarda hozir 2 partiya qo'ylar kelgani. Jami soni nechta? 90 bosh qo'chqorlarimiz kelgan. Ashlarda sizlar chiroyli qilib, syomka qilib, narxlarini, dastavkalarini yorib berish harakat qilamiz. Kanalimizda mehmonlar o'ng tarafda qizil pasport tugmasi bor. Ashni bir marta bosib, bizga obuna bo'lib bersizlar, shunda biz chiqarib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasizlar. İçkariye yap kirim alalımızı mı? İçkariye yap kirim alalımızı akıla. Like'ı basıp duruyla akıla. Siyomkamızı başlayalım mesela. Assalamu alaikum Uzbekistan Koy Bazar kanalının hürmetli abunatçıları ve bizi muntazan güzeltip arayken Aki ülkeler YouTube işkıvazları ve Çorba Koçkar işkıvazları ya hürmetli abunatçılar. Bugün hafta günü Payşembe 25. yanvar 2024 yıl. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani DevTextil'ni aldığımız akıla. Bugün video siyomkamız akıla. Nihayet de bomba buladı. Aşağı gelen tanesine mi kanalımızda böyle bir mihmallar. Oldan köp koy pürüşler yiyem, her şeyde koy pürüşler yiyem. Koy hap gelip. Ot çizip durardı la uzlar hap gibi herhalde. Bana uzlar az bana yenge uzlar ki asso bir cay kılıp. Bana uzları brunch kollar işte. Koyladı bu doğalası. Narkını yolda kabir etsin mi cana ki? Yolda kabir etsin. Yolda da böyle de narkları. Videoda okuru gece görüp. Narkını kütürüp söylemez. Narkını yurt veriyemiz. Dastavkaları, dastavkaları kaç çıkalım mısın? Ama Uzbekistan böyle. O'zbekiston bo'ylab dastavkalar bor ekan akalar mana. Ikkinchi partiyaga mana bu yerda mana shu semizlaridan bor ekan akalar. Ulardan ham tashqari chiqarib ko'rsataman. Birinchi partiyaning soni nechta? 30 bosh. 30 bosh, ha? Qachon keldi bular Umjon aka? Kecha-kechki payt keldi bular. Kecha-kechki payt keldi. Yedi ishtilari tanishonlar ham yo'qlarni sinadingiz, ha? Ham yo'qlari garantiya. Qachon chiqib ketib qolmasin. O'q qo'ydi. Baquvat polvon qo'chqonlar yana bir chiyorganlari bormi ichida yo'qmi? Endi chi yoradi, endi bilardi. Chi yorishgan ekan, mo'lari yorib bo'lganda uni sariqlar, kallasi katta ekan, ishdi uchinchi yashini. Tiyanshan deyshami, paroda. Ana janovor. Kitcha bor, to'g'ri. O'zi ekan. Garbanozini qaranglar, akalar. Ularni qarang, janovor. Bunda bitunaga qulaydi. Ashlarni bo'yi 80 plus chiqaring. 80 85 plus. Biz qurg'iga kelib, ajoyib ko'ki ham bor. Mana, kelishgan narsa. Mana shu. Ko'ki ham chiroyli. Son 30 bosh ekan. Buni kilolari bo'ylamni o'lchapayanmi? Tarozi bormi? Bor, bor, o'lchaverdi. O'lchab kilolarni nima qilib? Taroziga ham qo'yamizmi? Xo'p, bo'lmasa videoni oxirigacha ko'rsatsanglar, bo'lmasa akalar tarozilarni ham bitta ko'rsatib o'tib ketar ekan. Bo'lmasa aka 3-4 tasini taroziga qo'yib beraylik, ko'rsatib beraylik. Ko'pchilik kommentariyalarda tarozilarni ham ko'rsating Elbek deyapti. Yera rasa boqishga tayyorlar deyapti. Narxini o'ta bomba qilib beraman deyaptilar. Bular Qirg'iziston qatidan kelgan? O'zgan jallovot. O'zgan jallovot, ha? Qirg'izistonning O'zgan jallovot shahardan kelgan. Sarg'am shu o'ta polvon ekan shu. Ayoq qo'llari cho'zib. Mana 85 chiqadi bu, ha? Chiqadi, xudo xolasa 85 chiqadi. Qo'lga kirib qoldi. Voy! Qo'ying tarozisini qo'yavering. Tara qilib oldingizmi? Ha, tara qilib berdik. Taralari 75 kilo ekan. Qarang. 60. 60, 60 kilo ekan-a? Ha. Rosa 60 kilo ekan. Metr olamiz. Metr bo'lsa bir yo'l o'lchab ketaylik o'sha yerni. Sen 5 plus buluyordun mu? 90 yorup buluyordun. 85 plus. 85 plus. Pasta koyuyorum. Ne düşüyorsun? Tamam. Tamam. Tez yer yok. Tamam. Tamam. 85 plus egen. Tez yer oldu. 85 egendir onunla. Orta oraya. Orta oraya. Orta oraya. Orta oraya. Orta oraya. Orta oraya. 67 kilo. 67 kilo.
67 kilo olmaz bu işte. Yani de kichkina asdan tortib qo'ying. Qaysini tanlaymi? U yuz tortoring o'zingiz, tavakkal endi. Eng kichkinasini bag'i o'zingizga havola. Eng kichkinasini tortib qo'yavering. Hali kelishganda xijolat bo'lmasiz bo'ldi. Moyna o'lgani mana shu kichkinasini. Tegib bor ekan mana. Endi qaytib o'tira. 70 73 74 ekan. Haqiqatan eng kichkinasigina mana shu 80 ekan. 79 80. Yana eng kichkinasi uchrashibdi haqiqatda. Mana necha kilo keldi bu? 56 kilo. 56 kilo ekan. 56 kilo. 67 kilo, 66 kilo. 67, 66. 54 kilo. 54 kilo eng kichkinasi. Xo'p. Bunlarga bular eng qizig'i narxidaki. Mana narxidaki videoda boshidagi yo'lida qilib beraman. O'zingiz birinchi qo'lsiz. Sifatlari, holatlarini ko'ringlar ajratib qo'ylar. Bo'ylari mana o'lcham ham ko'rsatdi. Oldi 85, 86 chiqyapti. Hozir eng kichkinasi tortilibdi. Haqiqatan qo'ya. O'zi farq qilyapti hozir mana. Kelaman mana kichkinasini. Ko'rasizlar, mana shu eng kichik. Bunoqasidan bozman ko'rib turibman, 3-4ta ko'ryapman xolos. Lekin ko'p akala qo'ydi bir xil ekan. Shu 60 tevasi degan akalari ko'piniki. 60-65 kilo atrofi degan. Tarozisini o'xshay tortib olaman deydiganlarga, tarozisi ham gaplashilgan ular ekan. Xo'p, optimga necha pul qilib berasiz narxini? 29 dan qilib beraman. 2 million 900 ming so'mdan kelishadigan joycha endi bu. Kelishtiraveramiz endi. Siz kelishtirmaysizsan bo'lmaydi-da. Qo'chqorni qaranglar. Qo'chqorni qarang. Veligan, yana veligan. Veliyamdan qo'ydik. Mana o'rnidan kallalar ham. Allasin. Yoshi ham hali qo'zdan olmaydi. Joyga qanchadan qilib berasiz endi narxini gapiring buni 29 demang. 30 yuvasan endi. 28 dan qilib beraylik, klient yo'lga tushdi. 2 million 800 dan? 2 million 800 dan. Hammasini olganga. Lekin 2ta 3ta chiqarib tanlab olaman, uni kelishamiz. Kelishamiz. Chiqarib syomka qilib tashlayman, uka men u yoqdi, nech bilan berasiz, uni boshqa kelishamiz. Bo'ldi. Oldini kelsin minchadan demang, aka telefon qilsa o'tib olasan. O'tib berasiz, aka 28 dan hammasini olasiz. Kelib qo'lni suqsa o'tib berasiz. Xo'p, baraka. Kelishadigan joyi bor ekan, hurmatli obunachilar, o'pdi masalan, xudo xolasi 2 million 800 dan kelishading. Tarozilarga qanchadan qo'yib berasiz? Tarozisiga 47 ming, o'sha yer qatori. Yer qatori 47 mingdan qo'yib beraverasiz. Tanlab olsang ham 47 mingdan ketaveradimi? Ketaveradi. Ketaveradi. Agar mana hali qo'ydi qonni to'ydirib, boshqa qilib, qo'y taroziga tortilgandi, yo'q agar. Yegan yema. Bu nima yeyapti? Silyosmi? Silyos tuq aralash kepak. Silyos bilan tuq kepak yeyapti ekan. Kecha kepdi, endi kecha kiygan qo'y bugun tarozi qo'shilib qolmaydi. Och qoringa tortilyapti ekan, pashti. Mana hozir videoda sirasi qo'yib yuboramiz akalar. Ustiga kelib tarozini ham bemalol shu qo'ydi holatini shunday ko'rib turib tortib olaverasizlar. Bittasini tanlab o'zining osalayini o'sha 47 ming so'mdan ketaveradigan akalar. Telefonimizda 2 million 800 ming so'mdan kelishadigan joylari bor ekan. Mana shu ekran nomer telefon qilib Farg'ona viloyati Toshloq tumaniga kelib savdo qilishlar mumkin. Bo'lmasa ikkinchi partiyaga chiqaramiz narigilarni. Ikkinchi partiyaga kelib, nariga qo'chqorlarga yuramiz bo'lmasa. Birodar qamoringlar bo'lmasa. Hurmatli obunachilar, mana ikkinchi partiyamizga qo'ylarni oxirini chiqarishdi. İkinci partiyamizdagilar semiz ekan ha bular. Xudo xolasi so'zi ham boqsa ham bo'laveradi. Bu so'zi ham boqsa ham bo'laveradi. Qo'chqorlar ham. Xudo xolasi go'zal ekan. Bu joyda yengil bo'lgan. Ularda ham ichida tish yorganlari yo'q ha? Yo'q, ularda ham qo'chqorlar. Shuncha emas, shuncha. Shu ichida baquvvat ekan. Belini qarang, belini. Semiz narsa. Banan semiz ekan. Bularni tortib ko'rsatamizmi? Ko'rsatamiz, elbek bularni. Hammasini. Bularni ham tortib ko'rsatamiz, ekan. Buni soni nechta buni? 25 deydi. 25 deydi. Bularni bo'ylari nariklar bilan bir xil ekan, 85, 80. Lekin bular ularga qaraganda semizroq ekan, bular. Bular qanchadan qilib beramiz endi narxini o'pdim. 28.5. Bular 28.5 dan ketaveradi, o'pdim. Bularga kelishadigan joy bormi? Tarkiblar bilan bir xil ekan-da, 28 dan qilib berarkansiz-da bularni ham? 27 dan qilib beraylik, 50 bularcha arzonroq qo'yaylik. 27 dan qilib yuborasizmi bularni? 27 dan arzon kelgan bo'lsa 50. Mana bo'lsa 27 dan qo'yaylik, optim aka. Bularadimi 27? 27.5 yaxshi. Ya 27 dan, bitta qursam bo'lsa. Yo, 27 dan, o'zi 20. Dasturga xizmatlari. Narigilar bilan bir xil ekan-da, bular narxi ham san, o'zlari 53 bordilar. Ulardan semiz ekan-u, 27 dan ketdi optimga. Yo'q, 50.
optimga tushmay qoladi. Hammasini olsa 27 yarimdan qilib beradi. O'sha hammasini olsa 27 dan ketaversan optimga. Mana sizlarda o dastafyalar ham, mashinalar ham o'zlaringda bo'lsa, o shopir gaplashmaysa, to'g'rimi siz aytayotsizmi hozir? Shopirga mana zaqasi bor. Ya, mashina ham o'zlaringdan o sizlarda. Yaxshilar yuryapti hozir. Sizlarki benzinda yuradi-yu sizlarki. Yuradi. Nima ish qilamiz Elbi? 20 tasini olganmi Elbi? Hop, 27 yarimdan qilib beraman. 20 tasini olgan. Bo'pti, 5 ta chiqarib yuboraveradi 27 yarimdan-a? 27 yarim. Bor. Agar 2750 dan tanlamay olaveringizlar 20 tasini. Mana shu vodiy bo'ylab, mana qarang vodiy bo'ylab hammasini jo'natavorasiz, 5 ta yoqmagan qaytarib yuboraveradi, to'g'rimi? Ha, hammasini yuboraveradi. Oynani o'zini olib kelaveradi. Hammasini olib yuborasiz. 5 ta yoqmagan qaytarib yuboraveradi, to'g'rimi? Shunday yuklab yuboraveradi. Akalar 2 million 750 000 simdan akalar 20 tasini tanlab olib olgan. Tarozini endi ko'rsatib beray olmasa? Hozir taraq olib bo'l, taraq olib akalar narxi. Bota yo'lida bo'ldi. Nimaga bunaqa narx qo'yapti degan akalarimizga? Endi mo joyni yangi qilishdi, o'shani hisobiga klient o'rgatishga akalar narxicha yengiroq qo'yishyapti. Mana oxirigacha shunaqa qo'ysa bo'ldi. Ertaga klient o'rgatib olib 3 million sotiladigan qo'yiladi. Mana hozir 27 yarim qilib yuborishyapti. Qo'yib olsin, shu oson bo'ladi. Qo'yib qo'yib. Qo'yib. Ishonganingiz torting, keyin kichkinasini torting. Ha, dumbalari tikka dumba ekanda. Raketa dumba deydimi? Nechta kilo ekan? 70 kilo chiqyapti. 70 kilo, ha? 70 kilo ekan. 70 kilo. Torting yana bitta qottasi. Haligi semizni ham tortingchi. Jinni mardiy bo'lgan sinovitdi. Bu haligi. Haligi semiz bu. Qancha bo'ldi tarozi zaryadi tugadi tarozi. Zaryadi tugadi tarozi. Biz Elbek 70 kilodan kami 60 kilo keladi buni. Tutitlab qoldi, hurmatli obunachilar. Tutib qoldi. Zaraga tutpasizlar. Kesalarni tortib berish o'radi, cho'chilinmas ekan tarozilariga. Oldi mana bittasini ulgib qoldi. Qaysinisi keldi? Hali 70 kilo. Mana shu. Xo'sh keldi. Bular nech bilan qo'yib berasiz taroziga? 45 mingdan qo'yib beraveramiz Elbek. Taroziga 45 mingdan qo'yib yuborasiz. Yaptan qaytish yo'qmi? Yo'q, yo'q, qaytish yo'q. Endi bitta gerib boramiz. Hurmatli obunachilar, taroziga 45 mingdan qo'yib boraman aytdilar. Qo'ylari 85 80. Qani bor-ey? Taroziga 45 mingdan optim masalan 2 750 dan 25 degan soni 20 tasiga tanlab olaverasizlar. Hozir 70 kilo kelsa 45 mingdan nechta bo'ladi? Eng kattasi 3 million o'tib ketadi. 3 million o'tib ketadi. Bu hisoblashdi. 45 mingdan to'g'ri, yo'q, xolasa kelib 27 yarimdan olsin. Hammasi. Dastavka ham shunchida, to'g'rimi? O'zbekiston bo'ylab. Mashinalar ana dastavkaga ham chiqib ko'ramiz, endi. Dastavkaga ham chiqib ko'ramiz. Agar bo'lmasa, ashyo kerak nomer telefon qilib aloqaga chiqib ko'rasizlar. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtekstil qattiq izlab yurgan akalarimizga lakasi tashlaversa ham ba'zilar lakasi ishlamayapti deydi. Mana akalar, mana Devu, mana mana shu bo'ladi. Devu, Devu deydi hamma. Shunda kelsalar ro'parasida men ko'k darvozali fermer ekanman. Kelaverasizlar akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, keyingi siyomga keladigan uchib olamiz. O'zlaringiz ehtiyot qilasizlar akalar.